Bu narsa hozirgi yoshlarimizda avj olgan masala. Yoshlarimiz biznes g'oyasini ichki qo'rqib qolishgan. G'oyamizni boshlamasdan oldin biz uni o'g'irlanib qolishidan qo'rqamiz. Lekin g'oyani har kim ham oxiriga yetkaza olmaydi, natijaga erisha olmaydi. Oddiy kichkina do'konni oladigan bo'lsak, uni mol bilan to'lg'izish, uni molini to'g'ri taxlash, suvdasini qilish, hisob-kitobini qilish, tozalikka qarash va hokazo hammasi mehr, sabr, mehnat, ilm talab narsalar va buni har kim me'yorida chiroyli qilib ishni jarayon to'g'ri qo'ya olmaydi. Shuning uchun g'oyani o'g'irlashdan umuman qo'rqish kerak emas. Bilasiz, aksariyatimiz g'oyalarimizni hayolimizda qoldirib, hatto qog'ozga ham tushirmaymiz, esimizdan chiqib ketadi. Lekin bu g'oyalar bilan bo'lishmaymiz. Misol uchun men Alibazar onlayn kompaniyasini ochganimda bir-ikki insonga kelib, biz qilmoqchi bo'lgan ish qilsam degan savollarni, gaplarni ham eshitganman. O'shanda xo'p, sizlar qilmoqchi bo'lgan ishni men qilmayman. Nimaga oxirgacha qilmadinglar? Desam, endi sen ochding-ku, bu yo'nalishda endi boshqa biznesga o'rin yo'q degan javoblarni olganman. Lekin hozirgi kunda 10 tali bozor kompaniyasi ham ochilsa, ish yetarli. Aksincha, ishlaydigan odamni o'zi kam. Shu narsalardan xulosa qilib aytishim mumkinki, o'zimizni g'oyamizni o'g'irlanishdan umuman qo'rqishimiz kerak emas. Aksincha, kimdir bizni g'oyani ishlatadigan bo'lsa, uni qo'llab-quvvatlash, unga iloji boricha yordam bersa, menimcha maqsadga muvofiq va to'g'ri ish bo'ladi deb bilaman. Xudo xolasa hammamizga o'zimizni g'oyalarimizni ro'yobga chiqarish nasib qilsin.